Assalomu alaykum, dada. O'g'liz bir yillik xizmatni o'tab keldi. Как раз skeman o'tlar yulgin, o't. Xo'p, bo'ladi. O'rtoq dada, o'g'liz bir oylik xizmatni a'lo darajada tugatib, bag'ringizga sog' omon qaytib keldi. O'g'lim, yaxshi keldingmi o'g'lim, qiynalmadingmi? Qiynalib ketdim, dada, yomon qiyin ekan bir oylik. Yer ichkariga. Qalay bo'ldi xizmat? Qiynalmadingmi? Xabar ham ololmading. Yo'q, dada, qiynalmadim. Yaxshi hammasi. Qalay bo'ldi xizmat? Qiynalmadingmi? Ha, dada, xizmat qattiq bo'ldi. Ayam to'yga ketavering. Ayam yopgan nonlar yomon sog'indim, dada. Ha, o'zi bir oylikka bordim, 20 kun non olib bordimki men. Bormagan kunlar sog'inib qoldim-da. Hozir olib chiqaman. Sutam. Menga qara, u bir yillik xizmatda parashyutdan sakradinglarmi? Ha, dada, bir yilda ikki marta sakradim. O'g'lim, anaqa parashyutdan sakradingmi? Ha, parashyut yomon bo'ldi, dada. 29 kun parashyutdan sakradim o'zi ham. Ha, sen 27 kunda kelding. Ketadigan kuni vaqt o'tkazgani ham sakraverdim. 5-6 marta sakradim bir kunda. Orada parashyutsiz qora salabani tushib ham sakrab yubordim-da. Yo'q. Ha, yomon xizmat qildim.